assalomu alaykum aziz do'stlar mana biz moskva shahridamiz mana bizna bardershopmiz birinchi filialimiz xudo xohlasa birinchi kun yigirma birinchi kun yig'ilish bo'lib o'tdi shunaqa ukalarimiz bor ekan moskva shahrida ya'ni kasbı bo'lib turib qurilishda ishlabygan ukalarimiz bor ekan ularni bilan suhbat qilib birinchi kundan ishga qo'ydik aziz do'stlar biza akademiya a jamoasi birinchi kundan nima ishlar qilyapti o'zbeklarni сразу ishga qo'yyapti xudo xohlasa birinchi kunda agar choy oy bo'lsa, yerda nimalar o'kitadi xudo xohlasa qiynalgan insonlar qolmaydi bo'lsa, birinchi guruh a'zosi jamoamiz a'zosi ya'ni akademiyani ochganimizda birinchi guruhda o'qigan bu buyogham moskvada ekanar jamoamizga qo'shilishdi buyog'i esa xudo xohlasa akamiz juda yam ustoz masterlardan noldan o'rganyotgan ukalarimizga moskvadagi rossiya davlatdai ukalarimizga dars beradilar inshaalloh. akademiya otabek pul jamoasi 21-kun kuni suhbatda o'ttiz uchta bolani tanlab oldi va shulardan ikkitasini birinchi kundan ishga qo'yldi aziz do'stlar birinchi kundan e, ertaga 22 ikkinchi fevral kuni ham suhbat bo'ladi e, suhbatdan so'ng e, inshaalloh 10 mart kunidan moskvadagi akademiyamizda dars boshlanadi qurilishda e, ishlab yurgan kasb bor ukalarimiz endi qurilishda ishlashmaydi balki o'zimizni halol kasbimizni hunarimizni qilishadi va mart oyidan o'qish boshlansa may oyigacha bo'ladi may oyida o'zini ko'rsatgan jamoa a'zolarini inshaalloh onalarni umra safarlariga shaxsan o'zimiz bilan birga ziyoratga sayohatga borishadi inshaalloh ziyorat qilib kelamiz barchaga omad aziz do'stlar sizlarni ertaga yigirma ikkinchi kuni ham kutib qolamiz